Salom bolalar, sizlar bilan Ruslan Gaming 07 bo'lyapti bolalar. Anchadan beri video chiqarmadim, katta video. Bugun dunyodagi eng zo'r akkauntlar, ya'ni eng bitta alifli zo'r akkauntlar va eng zo'r akkauntlarni обзор ini chiqaramiz bolalar. Birinchi alifimiz hamma biladigan, hamma ko'p biladigan Q8. Просто поиск beramiz, Q8 akkaunt chiqadi. Bitta samolyot urilgan, yana bitta vertolyot. O'zi samolyot deb vertolyot. Uy portalda. Juda ko'p ko'rganman anaqasi. Nechi? 27 millionmi? Блин. Qotib qoldi bola. Xullas, 48 akkaunt. Qotib qoldi bola. Endi bitta harfli katta V va kichkina Vsi ham bor buni. Давай endi. И to'xtanglarchi bola. A bola chiqdi 100 level. Oho, bu ham qatidi. 96 kolleksiyon. 100 level. Ve maki. Uhu. Voy, nimaga bosilib ketyapti? Bu nima ya? Shu yerga kirib ko'ramiz. Beyb bor ekan. Keyin bor ekan, keyin Uzi bor ekan, Ulchina, Inferno, Godzilla bor. 416lar bor, 4ta 416 full. Godzilla'ning kompanioni bor, 3ta superkar. Давай, yaxshi. Endi kichkina Vda ham bor bo'lishi kerak adashmasam. Yana bilmadim. Ha. Bu hozirgi bola antena qatyapti, uzr. Wi-Fi'daman. Fulki Instagramdan xabar kelibdi. Ana, kichkina Vda ham bu yo'q. Necha puling kolleksiyasi, блин. Akalar, bu вообще-то haligi boyagini ko'rsatgan katta Vda 45 ta ultimate bor edi. Ana esimda qo'ying. 45 ta ultimate kolleksion 96 kiramiz kolleksiyaga. Давай, kichkina Vda kolleksiyasiga kiramiz. Ochilmagan. Блин, ochilmagan ekan. Ah, bo'l, ochil. Uf, qatdi. 50 ta ultimate, 460 oy. Bilmadim endi bu 2 suite. Bitta 2 suite sanaylikchi. Bitta 2 suite bor. И bitta 2 suite bo'lsa bilmadim bu akkauntni. Bitta 2 suite bor ekan, mana 2 suite. Boshqa 2 suite yo'q demak, qoyili. Oho, redki skinlarni oxirida. Reyki boshqa degan kiyimlar yo'qmi? RP boshqa battar. Ihna bu oddiy. Dun dun dun. Yo'q, olti skinlardan. Beyb bor. Shu beyb emas a bola. Katta ehtimol bilan beyb emas. Chunki men yangi o'yinchiman, uncha bilmadim. Endi men ham ananas kiyim bor, manaqalar bor. Bu ham normal olishga bo'lishi kerak adashmasam. Da bo'ldi. Endi akkauntda nechta anaqa bo'ldi deb o'ylaysizlar? Sportkar. Bitta kirsak, 10 ta superkari bor. Sedanga. Beshta 26 shuncha superkar. 700 chiqasin, брат. Оружие 999 ko'ryapsizlarmi? 999 ta оружие si bor ekan. Блин, ana sen, ana sizlarga edit zo'r, edit qilmoqchi bo'lsanglar. 999 tani qilib qo'ysanglar. Ana editi, mana edit, AKM skinlar. Beshta улучшенный AKM, full. Besh, olti, yettita, sakkizta, to'qqizta, 10 ta, 11 ta улучшенный AKM, 12 ta, 13 ta. Ko'pkan, 416. Oltita 416, to'rttasi full. Nechta 412 bitta, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, 10 ta devyashil ham bor ekan. 10 ta. Bo'ldi, 10 ta ekan. O'zingizda nechta deb shunaqa menda yo'qmi? Keyin ay, uzr qatayotganlarga. Keyin G harfli ham akkaunt bor. Katta G. Adashmasam kattamidi, kichkinamidi? Katta edi shekilli. Да, katta. 88-level. Bu ham battle yutqazayotgan ekan. S16. Ayol. Kolleksiyasi yopiq ekan. Lednik full. Oyo, bu nimani donat qilgan ekan? Kichkina Gda ham bor akkaunt. Katta G, kichkina G bir xil. Katta Gda adashmasam 92-level akkaunt chiqadi. Lekin uni S7 zava bor. Ye, nahotki chiqmaydi? Ana chiqdi. 92 уровень S7 zava bor. 95 kolleksion. Hammamida uy batildi. Chichi. Uy, bek. O'sha buni kolleksiyasiga kelgim kelyapti. Kolleksiyasi ochig'ida o'tganda. Bilmadim endi. Pony, Bip, Soch легендарный. Nima bosilmayapti bo'ldi? Блин. Rost bola, bu akkauntda obzor qilmaymiz, chunki antina qotib qolyapti. Ya'ni VIP ediyu. VIP. Скромный VIP. Shunaqa akkauntim bor edi. Messida bor VIP degan akkaunt bor edi. Kichkinami? Shu boyagi kichkina Gda 7900 ta o'ynagan, 1600 ta, 1600 qanchadir g'alabalar bor edi. To'pponga 4700 qanchadir ham o'ldirishi 26 000 qanchadir edi. KD atiga 4 KD bo'lishi kerak edi. Chunki faqat mijozi odam edi. Ikkilangan. Xullas, o'zim akkauntim a'zo. Mana shu Ruslan Gaming 00. Ya qalay? Qaysi oldim? Akkaunt kolleksiyasiga kiramiz. Kolleksiyasi bir bitta kiyim bor. 88 ta ko'rdingizmi? Editorlar qo'ydi. Hech narsa olinmagan, bitta mana kiyim bor. Bitta bo'l, boshqa kiyimi bo'l. Nimasini a'zo qilib beray? O'ynalgan mashina statusini a'zo qilib beraymi? SS lista o'ynalgan bitta, o'ynalmagan SS S19 da ochilgan akkaunt, lekin o'ynalmagan. Bola, shu bilan video tugadi. Agar shu akkauntlar qatimaganda. Ko'proq обзор qilgan bo'lardim. Блин. Shu erpini ham olib qo'yishim kerak. Lekin pul yo'q erp olishga. Bitta yaxshi UC seriyasi bo'lsa, bolalar shu kommentariyaga yozarlar. To'g'ri, kommentariya baribir yopiq. Lekin yozib yuborsanglar, men o'zim bilib 1000 UCga bitta 10 ta yashik bolalar. Xullas, mak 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 mak. Xayr, bolalar. Sizlar bilan Ruslan Gaming va Ruslan Gaming 007 bo'layotganda. Xayr, bolalar. Keyingi videogacha, пока. Пока.